qisqaroq bir narsa aytib ketaman tuhmat kompaniyalarini ichida bo'layotgan hodisalarni ko'rdinglar o'sha hodisalardan yana bittasi oxirgi bizga qilingan balki ertaga indinga tafsilotini ham aytarman hozir manga yetib kelgan xabarga ko'ra bugun bugun demaylik kecha ertalab hozir o'n ikkidan o'tdimi ha o'tdi kecha ertalab bizga shaxsan manga tuhmat kompaniyasini uyushtirgan va borib butun nafsoniyatini oyoq ostiga tashlab sharafini oyoq ostiga tashlab tezakni oldiga borib yalinib menga nisbatan tuhmat uyushtirgan nozim qamoqda nima degan edim yigirmadan ortiq odam undan pulini ololmay qidirib yuribdi degan edim sizlarga bitta odamdan uch yuz yigirma ming dollar qarzi bor ekan o'sha odam qarzini e, talab qilgan qamoqda olib ketishdi qayerda sharafsiz bo'lsa qayerda tuhmatchi bo'lsa qayerda shunaqangi obro'si oyoq osti bo'lib ketib sharafdan uzilgan bo'lsa bizga sakrayapti biz nima qildik bularga va shu gapni trol kompaniyalar uyushtirishyaptida trol bo'lib olishib nima uchun hozirgi hodisaga bog'layapman biz iymon keltirgan musulmonlarmiz biz do'stlar birodarlar o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida bo'lgan siyrat fiqhidan hayotimizdagi e, bo'layotgan hodisalarni muvofiqlashtirishimiz kerak avvalo birovga zulm qilmasligimiz kerak birovdan zulm ham ko'rmasligimiz kerak qo'limizdan kelsa so'rab olishimiz kerak lekin so'rab olishlik o'rni provokativ bo'lsa ba'zi odamlar provokatsiya qiladi qasddan bitta ahmoqni maydonga chiqarishadi u ahmoq shunaqangi harom harij ishlardan tap tortmaydi undan borib so'rab olsangiz sizni boshqa e, narsa bo'yicha kutib o'tirgan bo'ladi qarmoq bo'ladi o'shanaqa paytda va nimal oh deymiz yo'lda davom etamiz hasbiyalloh va nimal bo'ldi o'sha şey imbrayn masalasida bizga tuhmat uyushtirgan yani. bizga nisbatan asli e, bizga ham ko'rdikda buni mashaligini undan urgan bundan urgan o'zini puli bo'lmagan bu bolani hammadan pulni yig'ishtirib yig'ishtirib orada bizni ham e, maydonga chiqarib olloh uchun din uchun ummat uchun xalq uchun xizmat qilamiz deb bizni doim gapirib yurgan narsamizdan foydalanib mavzuning mohiyatida bizdan ham pul undirmoqchi bo'lganligini bizni ham e, pul masalasida foydalanmoqchi bo'lganini bilib yuz ming mandan qarzi bor edi so'ramay ketib yubordim shu bilan yettinchi mayda telefon qilmaganman qilganman olmagan ketdi shu bilan bir yil o'tgandan keyin hali ichki ishlarga bordi hali prokuraturaga hali unga hali bunga man borib отчет beraverdim ko'rsataverdim haqiqatda hech qanaqa aloqamiz yo'qligini biz sof ma'noda shu e, xalq foydalansin deb bu ishni qilganligimizni orada manga bergan pulini o'zi kelib majbur bo'lib uzr kechikib ketdi degan ma'nosida de berganligini pul talab qilmaganligimizni undan o'zi kelib shunaqa qilganligini aytdik o'zi o'zi bo'yniga olgan hamma guvohlar bor qarasak bermaydi bizga nima bo'ldi bo'ldi gaplashmanglar sardor bir marta so'radi mandan gaplash dedim o'sha gaplashganini yozib jakuy chiqaryapti u ham o'rtada bo'lib o'tgan gap nozimni qamashibdi qo'yib qo'yiyuborsin oilasi dadalari yaxshi odamlar akasi bilan gaplashardik biz akasi ham yomon bola emas edi nozim masha edi xullas nozim masha edi shuni eshitib qo'yinglar ya'ni bu hodisalarni anavi xurshid e, masalasida ham har xil gap so'z bo'lgandi xurshidni ham qamashdi uni bu yoqdagi g'abbori ham qamashdi kim jinoyatchi bo'lsa qamaladi o'zbekiston qonun davlat jinoyatchiga jazo berishlik kerak nima bo'ldi endi bir mashaning chiqib olib turib biz haqimizda bizdan eshitmasdan qilgan tuhmatini ko'tarib olib yurganlar nima bo'ldi birorta tuhmatiga shular javob berdimi bermadi lekin endi javob beradi bular qonun davlatda yashayapmiz biz geytuz abroh muxtor ali kelishi bilan qamaladi dedi jakuy tezak shuni olib qo'ydi qamalarkan dedi qani qamalganimiz biz jinoyatchi emasmiz biz o'zbekiston hukumatida shu millatni shu xalqni yaxshi ko'rib shu millatni ichida yurgan odammiz samosud qilishlikka yuz foiz imkoniyatim bor nechta odam yozdi mayli qancha bo'lsa ham o'tirib chiqaveraman deb man aytdimki yo'q stop dushmanlar abror stop kompaniyasini eplolmayaptimi do'stlar abror stop kompaniyasini biz eplaylik qo'yinglar dedik ollohga soldik bularni ishimizni qilamiz bu fiqhni e, ko'zingiz ko'rib turgan narsa bo'lganligi uchun aytyapman bu yerda abrorni shaxsiyati yo'q bu joyda siz vaziyatni o tarixdagi siyratning hodisasini tushunish uchun ko'ring deyapman gey tuz tuhmatiga javob bergani yo'q javob beradi tezak to'xtamay sasib yotibdi oxiri ah, borib shu butun yevropani bobomurod abdulla beshta davlat man uchun nota bergan emish tashqi ishlar vazirligiga <laughs> e gulbiddin to'paloq o'zi gulbiddin to'paloq bu yoqqa chiqib olib usmon haqnazarman deb odamlarga <laughs> o'zidan figura yasab olgan usmon haqnazarni saviyasi shu ekan ya'ni ko'rib bilib qo'yaveringlar beshta davlat manga <laughs> abror muxtor aliga nota beribdi tashqi ishlar vazirligiga bir paytlar gapirsam ustimdan kulishuvdi endi nima bo'ldi o'zlari aytyaptiki abrorga endi beshta davlat nota bergan amerika angliya amerika britaniya fransiya izroil beshinchisi esdan chiqib uni. 5-inchisi xitoy menimcha chunki uyg'urlar haqida Xitoyning siyosatiga qarshi gapiryapman-ku. O va bobomurod xitoy ham bergan menga nota xitoy xitoy kommunistik tuzum ular o'zini o'sha komissiyasida o'tirib olib abrorni muhokama qilishyapti xitoy boshqa ish qolmagan ularda koronavirus ham chekkaga chiqib ketdi bo'ldi biror muammo buni hal qilishimiz kerak nota xitoydan kelgan bilmabsan o'le bobomurod bobik mana shu tuhmatlar do'stlar e, ishongan bemalol hech kimni qulog'ini ushlab tura olmaymiz hech kimni ko'zini to'sib qololmaymiz lekin bizda islom nuqtai nazaridan ko'zoynak bor islom mezoni bilan o'lchay olamiz shuni sizlarga aytib qo'yay dedim lekin qo'ldan kelgancha to'g'ri muomala qilishlikka buyurilganmiz to'g'ri muomala qilamiz bizga assalomu alaykum degan birorta odamga sansirab yozmaymiz biz vodiydan kelganmiz vodiydagi tabiat shunaqa kichkina bolani ham sizlaymiz bolalarimni sizdayman bizni odatimiz shu lekin bizni haqorat qilib sotqin xoin deb yozayotganlarga aytamizki dalil keltir birinchi o'rinda nimani sotdim man yo'q dalil yo'qmi yana bir marta qaytarsa voy bu ish iş yaxshi ish emas musulmonmisan ha musulmonman bu ish ribodan ham kattaroq hisoblanadi ribo onasi bilan zino qilganga teng ribodan kattaroq undan ham yomon ish qilyapsan san desak hamma musulmonlarni onasini so'kyapti yo'q yolg'on tuhmat uan hamma musulmonlar haqida gap yo'q deyapmiz o'sha şey, payg'ambar alayhissalotu vassalomni kab ibn ashrafni qatl qilganlari ya'ni qatl uchun odam jo'natganlari haqidagi hodisani bo'rtturib bu sanlarni payg'ambaring oddiy oddi odamni oddiy she'r yozgan odamni qatl qildi deb hozir ham bo'rttirishadi nasroniylar bilan gaplashing missionerlar bilan kabni qanday qatl qilganligi to'g'risidagi narsaga urg'u berveradi hissiyotga urg'u berveradi ya'ni qorniga sanchganda yegan oshqozonidagi ovqati bilan chiqqan tarixda o'sha siyratda shunaqa keladi shuni bo'rttirishvadi qara qanaqa qilib o'ldirgana deyishaveradi e hey, u uh, bizni onalarimizni fahsh gaplar bilan ta'riflagan kab ibn ashraf ayollarga tajovuz qilgan uxudda borib turib mushriklar bilan birlashib o'zini yashab turgan omonlik olib yashab turgan davlatiga xiyonat qilgan ularni gapirmaydi sanlar ham hozir xiyonat qilganni o'ldirasan ko'p misol keltirdim keltirdiman snouddin amerikadan qochib ketgan maxsus xizmat agenti ushlasa o'ldiradi amerika nimaga hoin degani uchun shu narsalarni aytib qo'yay dedik do'stlar qisqaroq mavzuni muhokamasi shundan iborat edi ana uni ham aytib qo'yay dedim orada erta indin tafsilotini balki aytarmiz bilmayman lekin man bilgan narsa yigirmadan oshiq odamdan qarzi bor edi abdulaziz amerikada yurgan balki eshitmagandir iloji bo'lsa tashlab qo'yinglar abdulazizni ham katta miqdorda puli bor bunda umar aslanni katta miqdorda puli bor bu nozim uni ham kiydirgan uni pulini tortgan uni orqali boshqa odamlarni pulini tortgan uxlatib yuborgan uxlatishni ham yo'llari ko'p mashaalloh inshaalloh shariat bo'yicha hal qilamiz deydi de bitta de domlani topadi domlani gapi bilan aylantirib o'rgultirib ana ko'rdinglarmi shariat bo'yicha ketdi uxlading deydi o'shanaqa qilib uxlatgan boshqalari ham bor o'sha kimdir uni hozirgi kunda pulini talab qilish uchun qonunga murojaat qilgan olib kirib ketishgan hali balki chiqib ketar hozir chunki pul topib bersa qutulib ketadi agar pul topib berolmasa pul topib berolmasa bir yuz oltmish sakkiz naqd nima degan edik bir yuz oltmish sakkiz bir yuz oltmish sakkizga ge yalanib borgan baul tezakka yelingan